Assalomu alaykum. Bugungi dasturimizda qadim Istanbulda yuz bergan mashhur voqealardan biri Uskudor yong'ini haqida hikoya qilamiz. Bu voqea nafaqat odamlarning boshiga tushgan og'ir sinovdir, balki insonning nafs bilan kurashidagi jasorati, pokligi va halolligi haqida hamdir. Marhamat, hikoyani tinglang. Uskudor yong'ini. Mashhur Uskudor yong'inida bir boy odamning qizi uzoqqa qochib ketdi. Yong'in butun mahallaga taraldi. Ko'pgina uylar yonib kul bo'ldi. Qo'rqib ketganidan uyiga boradigan yo'lni yo'qotib qo'ygan qizcha nima qilishini bilmay dovdirab qoldi. O'sha paytlarda hozirgidek elektr chiroqlari yo'q, hamma yoq qorong'i, zimiston edi. Qizcha Jome masjidining yonida madrasalardan birida sham yorug'ini ko'rdi. Derazadan qarasa, bir mullavachcha kitob o'qib dars tayyorlamoqda. Qizcha qayerga borsin? Hamma yoq qorong'u, qo'rqinchli. Bunday paytda dengizga tushib ketgan kishi ham ilonga yopishadi, deyishadi. Qiz mulla yigitning eshigini taqillatdi. Mulla eshikni ochib, "Xush kelibsiz, xizmat" dedi. Qizcha dedi: "Yong'indan qo'rqib uyimizni yo'lini yo'qotib qo'ydim. Butun mahalla yonib kul bo'ldi. Hamma yoq qorong'u. Uyimizni topa olmayapman. Marhamat qilsangiz, tong otguncha shu yerda qolay." Mulla yigit: Hay. Boshim osmonga yetgan bo'lur edi. Bemalol dam oling. Boshqa xona bor" dedi. Qizcha shu yerda yotib qoldi. Mulla yigit darsini davom ettirdi. Ammo la'nati shayton unga vasvasa qildi. "Sen nima qilib o'tiribsan? 20 yildan beri senga bunaqa go'zal qiz kelgani yo'q." Mulla bir oz ikkilanib, so'ng barmog'ini yonib turgan sham aloviga tutdi. Barmog'i kuydi. "Shu bir sham o'tiga chiday olmayapman. Allohning jahannam o'tiga qanday chidayman?" dedi o'ziga o'zi. U tongga qadar shayton va nafsiga qarshi kurashdi. "Ey nafsim, 20 yillik ko'zim nuri, ilmimni behuda ketkizmayman. Bir sham oloviga chiday olmay turib gunohga qanday boraman?" dedi. Tong otgach qizcha uyg'onib, minnatdorchilik bildirib uyiga ketdi. Ota-onasi esa sarosimaga uni kutib o'tirar edi. "Nima bo'ldi qizim? Qayerda qolding?" deb so'rashdi. Qiz esa hamma voqeani aytib berdi. Qizning otasi mullaga borib, pul taklif qilib minnatdorchilik bildirmoqchi bo'ldi, ammo mulla olmadi. "Men hech narsa qilmadim. Men darsimni tayyorlab o'tirgan edim. Qizingiz esa tongni kutib shu yerda yotdi", dedi mulla. Ammo qizning otasi baribir so'radi: "Ey Alloh oshig'i, barmoqlaring nega kuygan? Nega o'zingni bunday qiynading?" Mulla yigit dedi: "Afandim, men sizni qizingiz uchun emas, o'zim uchun shuni qildim. 20 yildirki ilm olish uchun bu yerga keldim. Nafs tarbiyasi bilan shug'ullanaman deb o'ylardim, ammo bugun bildimki, hali nafs tarbiyasini tugata olmagan ekanman. Shuning uchun nafsimga, agar tarbiya olgan bo'lsang, mana shu sham aloviga chiday olasanmi?" dedim. "Chiday olmadi. Barmoqlarimning kuygani shundan." Qizning otasi mullaning qo'lini o'pib: "Tushundim. Agar rozilik bersang, men senga ozgina xizmat qilay. Sen shu kundan boshlab mening uyimni aziz mehmoni bo'l. Istasang seni farzand o'rnida ko'ray. Agar xohlasang qizimni ham senga beray. Qizim sen kabi fazilatli, yaxshi xulqli bir zotga munosibdir" dedi. Aziz tinglovchi, bu hikoya bizga bir haqiqatni yana bir bor eslatadi. Insonning eng katta dushmani uning o'z nafsidir.
Yong'inlar, balolar va sinovlar o'tib ketadi, ammo insonning pokligi, halolligi va o'zini tiyish fazilati esa uni yuksaltiradi. Uskudor yong'inidagi bu voqea ham ana shu buyuk saboqni o'ziga mujassam etgan. Agar hikoyamiz yoqqan bo'lsa, videoga like bosing, izoh yozing va albatta kanalga obuna bo'ling. Xayr, sog' va omon bo'ling.